Assalomu alaykum, ko'rib turganingizni xursandman. Bugungi videoda 5 ta YouTube'dagi foydali tadbirkorlar uchun va bizlar uchun foydali bo'lgan kanallar haqida gaplashmoqchiman. Bundan oldin YouTube'da adashmasam videoim bor. O'sha shunga o'xshash mavzuda 5 ta blogerlar haqida, qaysi kanallarni ko'rishim haqida aytib o'tganman. Buni yengilab, o'zi boshqa darajadagi videolarni ko'radigan bo'ldim. O'shaning uchun sizlar bilan o'rlashmoqchiman, foydali bo'lib qiziqarli bo'ladigan bitta. YouTube'da ko'radigan kanallardan oladigan bo'lsak, tadbirkorlikka oid, biznesga oid 3 yil oldin umuman boshqa kanallardan ko'rardim. O'sha paytdagi saviyamga mos. Hozir ular qiziq bo'lmay qoldi desa ham bo'ladi va boshqa kanallardan ko'radigan bo'ldim. Yangi kanallar ochilgandir balkim. Boshqa darajadagi YouTube biznes kanallari o'shalar bilan o'rlashmoqchi. Birinchisi bu Yevgeniy Chernyak kanali Big Money. Ko'pchilik bilsa kerak, Toshkentga ham kelib ketdilar, o'sha milliarder hisoblanadi Ukrainadagi. O'sha odam har bitta biznesni ochib berishga harakat qiladi. O'sha katta-katta biznesmenlar oldiga borib, intervyu sifatida oladi rus tilida. Va qiziq tomoni o'sha har doim nima desa, o'zi yaxshi tadbirkor bo'lgan uchun sovg'alarni shunaqangi beradiki, o'sha ichidan chiqarib oladi o'sha bergan sovg'alardan bilib olsa bo'ladi o'sha o'tgan odam aqllimi, yaxshi tadbirkormi, biladimi biznesini yo'qmi, o'sha ichidagi nyuanslarni so'ragan tufayli o'sha cho'mosa bo'ladi u. Anaqam aldamayaptimi, aldayotdim va hokazo. Aldayotgan bo'lsa ham o'sha Yevgeniy Chernyak o'tgan kanalni yuritayotgan odam сразу bilib aldayotsa, mamni hisoblab berib, foyda mamuncha deyapti, qanaqasiga maydalab hisoblab berchi va hokazo deb qiziqtirib ichidan tortib oladi va cho'mola va podxodlari ham hamma narsasi qiziq va katta-katta odamlarga chiqib oladi. Aytgancha kanalda shu Zafar Hoshimov Korzinka o'z o'sha supermarketlarning seti rahbari bilan ham intervyu bo'lgan, juda qiziq chiqqan. Ko'rishni maslahat beraman. Shu kanalga ham obuna bo'lib qo'yinglar, ko'ringlar, juda qiziq. Albatta rus tilida foydali bo'ladi degan umidda. Ikkinchi aytmoqchi bo'lgan kanalim bu в гостях у Гордона. Shunaqa YouTube'da kanal bor. Gordon o'zi biznesmen ham ukrainalik. Yaxshi bilmayman tarixini, qanaqa asosan недвижимость adashmasam, lekin o'tdi shu oddiy ikkita odam o'tiradi, intervyu oladi, bo'ldi gaplashib o'tirishadi. Soatlar davom, 2 soat, 3 soat, 4 soat, 5 soat. Juda zo'r intervyu oladigan odam. Tayyorlanib keladi, eshitishi biladi, joyida savol berishi biladi. Sol spiska bo'yicha emasdi. O'sha paytida kelib qolsa, ichidan savolni davom ettiraverib, o'sha qiziq momentigacha olib borib, tortib ola oladi ichi degan. Katta biznesmenlar bilan, siyosatchilar bilan, ko'p qiziq odamlar bilan intervyu olgan va o'sha intervyular hammasi deyarli qiziq, o'sha mehmonni yoritib bera olgan savollar bilan. Oxirgi ko'rganim bu Putinning yaqin do'sti bilan intervyu degan o'sha biznesmen. O'sha 5 soatlik video shu vaqtim kamligi uchun bo'lib ko'rdim. Shunaqangi qiziq, o'sha Rossiya siyosati haqida ochib berilgan biznes haqida juda qiziq va aqlli odam, ikkita aqlli odam gaplashayotganini ko'rib mazza qilib o'rgansa bo'ladi. O'shaning uchun shu kanalni ham ko'rish maslahat beraman. Juda qiziq-qiziq intervyular bor. Uchinchi maslahat beradigan kanalim bu Kirgizistan Online. Qirg'izistonlik bola, endi bilmayman tadbirkormi, tadbirkor emasmi. O'sha har xil joylarga borib, Dubaydagi qirg'izlardan, misol O'zbekistondagi qirg'iz tadbirkorlardan, qirg'izistonlik tadbirkorlar bilan intervyu qiladi, biznesini yoritib beradi, ichidan suhbat qiladi, ko'rsatib beradi. Qiziq tarzda boradi va asosan yoritadigan bizneslari juda qiziq. Bitta har xil masalan kafe, restoran, katta-katta bizneslarni ham yoritib qiziq ko'rsatadi. Faqatgina o'sha Qirg'izistonda emas, o'sha SNG Qozog'istonga ham boradi. O'zbekistonda ham olgan tadbirkorlardan, Dubaydagi qotgan ishlarda ham qotgan tadbirkorlardan ham olgan qiziq videolari juda ko'p. O'sha ayniqsa o'rta kichkina biznes qotganlarga, menga o'xshagan oddiy bolalarga ham, o'sha talaba bu yurganlarga ham qiziq bo'ladi degan umiddaman. Shu ko'rardim. Hozir ancha ko'rishga o'xtamayapti. Yaxshi kanal ko'rishni maslahat beraman. 4-chi aytadigan kanalim bu Rasul Abdulnasirov, adashmasam, to'g'ri aytayotgan bo'lsam, shunaqa kanal bor. O'sha odam
o'z tadbirkor, qaysidir biznesi bor edi, mashinaga aloqador. Shu oddiy Rossiyadagi qaysidir Kazanmida, qaysidir viloyatdagi o'sha bizneslarni yoritib berib boshlagan. Shu kichkina kofelarni, avtomoykalarni, zavodlarni narsa ishlab chiqargan, oq ko'zi bizneslarni borib ko'rsatib, qiziq olib boradi. Asosiysi kichkina realni, ya'ni aldayotgan biznes masalasi ko'rinib turibdi, oddiy joylari borliq o'tganlarni suhbatini qilib, işte pikarni ham o'sha vaqoqoz bizneslarni ko'rsatgan, 5-6 ta videolarni ko'rganim, ancha yoqqan, gaplashishi ham anaqasi ham o'sha klientlar bilan muloqotga kirib ketadi, ishchilar bilan oqqoz yaxshi olib boradi, qiziq videolar juda ko'p. O'shani ko'rishni maslahat beraman. 5-chi va oxirgi aytmoqchi bo'lgan video kanalim bu ko'pchilik bilsa kerak. Ingliz tilida Joe Rogan'ni YouTube kanali. Bu ham o'sha intervyu sifatida eng katta intervyu oladigan insonlardan desa ham bo'ladi YouTube'da. Shu juda kuchli odamlardan intervyu olgan, o'tirib stol ustida gaplashgan eng mashhur videolardan bu Elon Musk'dan olgan intervyusi. Shu yulduzlardan oladi, tadbirkorlardan, siyosatchilardan o'tirib gaplashib, shu 1 soat, 2 soat, 3 soat gaplashishadi. Juda qiziq bo'ldi. O'zim to'g'risini aytsam, bitta yoki ikkita videosini ko'rganman uzog'i. Lekin parcha-parchalarini o'sha Instagramda ham, TikTokda ham ko'p joyda ko'rishingiz mumkin. O'sha frazalar, ana mashhur bo'lib ketgan so'zlarni o'sha asosan o'sha intervyuda olingan bo'ladi. Shuning uchun vaqtingiz bo'lsa, men ham vaqtimni ko'rib chiqishim kerak. O'z hamma kanaldagi ko'rmagan videolarimni o'sha maslahat berardim, ko'rishi shu kanalga obuna bo'lib ko'rsanglar foydali bo'ladi degan. Bitta minusi shu ingliz tilida jabon subtitr yo'q qilsa bo'ladi degan deb o'ylayman. Sizlar bilan boshlamoqchi bo'lgan 5 ta biznes kanallarim shu edi. Ko'ringlar, hammasiga bitta-bitta kirib ko'rib, o'zingizlar ham analiz qilib, xulosa qilib ko'rasizlar. Balkim kimgadir yoqqa, balkim kimgadir yoqmas. Men oxirgi paytda o'sha e'tibor berib qiziqtirgan kanallar shular edi. Videoni ko'rishda davom etinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr-salomat bo'linglar.